Metan, propan o'rnatamiz aksiya narxlarda. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugungi mashinalarimiz JAC M3 mashinasini olib qo'yganmiz. Bu mashinamizga bitta 50 talik torpeda balon и 3 ta 30 talik balon qo'yib beryapmiz. 3 ta 30 talik balonimizni joylashishi аккуратно qilib joylab berganmiz. O'rtasiga bitta 50 talik joylab beramiz. Oldi qismiga 4 поколение original jihozlarda установка jarayoni ketmoqda. Блок управления ham har doimgidek Polsha Miya, O'shani ichida bo'lishi kerak. Rail original форсунка итальянский. Reduktorimiz Adax reduktordan foydalanyapmiz. Bu mashinamiz общий 9 million 800 ming so'mga установка qilib beryapmiz. Hamma переделка ishlari, установка lari, hamma narsasi ichida. Ichkarida Gentra mashinamizni olib qo'yganmiz. Bunga propan joylab beryapmiz. 47 talik tabletka balon, белорусский balon, термотрубка lar bilan oldi qismiga 4 поколение установка jarayoni ketmoqda bunda ham. Reduktorimiz турецкий Atke reduktordan foydalanyapmiz. Miya блок управления miz har doimgidek Polshani Stak brendiga mansub original Miyadan foydalanyapmiz. Форсунка miz ham Polsha original 01 форсунка dan foydalanyapmiz. Fragment italyan shlang, original xomutlardan foydalanyapmiz. 1 yil garantiyasi bilan 2 million 800 ming so'mga установка qilib beryapmiz. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.